So'nggi yillarda Buxoroda ham germaniyalik ishbilarmonlar bilan teng sherikchilikka asoslangan va ushbu davlat sarmoyasi ishtirokida faoliyat olib borayotgan korxonalar ko'pchilikni tashkil etadi. Bu albatta mamlakatimizda yaratilgan ishbilarmonlik hamda qulay investitsion muhit bilan bevosita bog'liq. O'zbekiston va Germaniya o'rtasidagi o'zaro barqaror aloqalar natijasi bo'lmiş Knauf xalqaro guruhining faoliyati bunga misol. Dunyo qurilish pardozlash materiallari ishlab chiqaruvchilari yetakchilaridan biri hisoblangan mazkur kompaniya 1999-yilda yurtimizda o'z vakolatxonasini ochgan edi. Keyinchalik 2009-yilda Buxoroda gips xomashyosiga asoslangan va dunyoda sifati e'tirof etilgan Knauf quruq aralashmalari ishlab chiqarish korxonasini ishga tushirdi. Oradan 2 yil o'tib, 2011-yil sentyabrda yana bir muhim loyiha amalga oshirildi. Knauf Gips Buxoro korxonasida gipsokarton qoplamalari ishlab chiqarish zavodi faoliyati yo'lga qo'yildi. 2018-yilga kelib esa uni modernizatsiya qilish hisobiga liniya quvvati 30% ga oshirildi. Ma'lumotlarga ko'ra, ushbu xorij kompaniyasining birgina Buxoro viloyatiga kiritgan investitsiyalari hajmi 69 million evroni tashkil etmoqda. Xalqaro kompaniyalarni O'zbekistonda investitsiya jalb qilgan holatda ishlab chiqarishi tashkillashtirishi hamisha xalqaro standartlarni, xalqaro texnologiyalarni ham o'sha kirib kelayotgan sohaga o'zi bilan birgalikda olib kiradi. Ya'ni misol uchun Knauf kompaniyasini oladigan bo'lsak, qurilish materiallari ishlab chiqarish bilan birgalikda Knauf O'zbekistonga quruq qurilish texnologiyalarini ham olib keldi va olib kelganda ham eng zamonaviy jahon talablariga javob beradigan xalqaro standartlarni olib keldi. Knauf Gips Buxoro tashkiloti 2022-yil davomida 6.7 million dollarlik mahsulotlarni eksport qilishga muvaffaq bo'ldi va 2023-yilda o'z oldimizga 7 million dollarlik mahsulotlarni qo'shni davlatlarga eksport qilishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Shu bilan birgalikda 2011-yilda Knauf kompaniyasining ikkinchi korxonasi ham aynan Buxoro viloyatida amalga oshirilgan. Hozirgi kunda ushbu korxonamiz 40 million kvadrat metr gipskarton plitalarini ishlab chiqarish imkoniyatiga ega va O'zbekistonni sifatli mahsulotlar bilan ta'minlashni o'z oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Hozirgi kundagi zavodimizda 143 ta xodim faoliyat olib bormoqda. Shu bilan birgalikda hozirgi kungacha qilingan investitsiyalar miqdori 69 million yevroni tashkil etadi. Ayni paytda istiqbolli loyihalar doirasida gipsokarton, qurilish gipsi, keramik buyumlar, ohak singari qurilish sanoatida talab yuqori bo'lgan yuzlab turdagi mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Xomashyo bazasi sifatida Kogon tumani kengliklaridagi gips konlari tanlab olingan. Yana ham aniqrog'i qudratli texnikalar yordamida Mamajurgot nom bilan ataluvchi kondan xomashyo qazib olinadi. Zavodda esa ular maydalanib, bir necha bosqichli ishlab chiqarish jarayonlaridan so'ng tayyor mahsulotga aylanadi. Korxona nafaqat sifatli mahsulotlar ishlab chiqarishga, balki qurilishda sifatli texnologiyalarni qo'llanishiga ham juda katta e'tibor beradi. Bu yo'nalishda biz qanday ishlar qilmoqdamiz? Ushbu yo'nalishda qilayotgan eng asosiy ishimiz shuki, respublika miqyosidagi 7 ta oliy ta'lim muassasalari va 8 ta kollejlar bilan hamkorlik shartnomalariga egamiz. Ushbu kollejlarda yangi fanlarning tashkil etilishi, yangi darslarning rivojlantirilishi va o'quv dasturlariga qo'shilinishi, shu bilan birgalikda chiqib kelayotgan yangi mutaxassislarni zamonaviy xalqaro texnologiyalarni qurilishda qo'llay oladigan darajada bo'lishiga erishish. Mana shu bizning asosiy maqsadimiz. Hozirgi kunda Buxoro viloyatida va Toshkent shahrida o'zimizni maxsus zavod qoshidagi o'quv markazlarimiz ham faoliyat ko'rsatib kelmoqda va har yili biz 800 dan ziyod o'quvchilar, kollej o'quvchilari, institut talabalari, shu bilan birgalikda arxitektorlar va quruvchilarni malakasini oshirishga o'z hissamizni qo'shib kelmoqdamiz. Rekonstruksiyadan oldin bizani mahsulotimiz yiliga 25 million metr kvadratni tashkil etilgan edi. Rekonstruksiya qilingandan keyin quvvati oshirildi. Yiliga 40 million metr mahsulotni beramiz. Ish jarayonlari har bitta ish joyiga avtonom ishlar olib boriladi. Birinchi navbatda biz ish joylarini xavfsizlikni inobatga olib, xavfsizlikni ta'minlaydi. Bu yerdagi vazifam qoliplashdan iborat. Birinchi ish jarayoni qoliplashdan boshlanadi. Oylik maoshlari juda ham bizani qoniqtiradi. Maxsus avtobuslar qo'yilgan. Jamoamizni 70-80 foizini yoshlar tashkil qiladi. Men bu yoshlar bilan ishlayotganimdan bag'oyatda xursandman.
Aynı paytda kompaniya mutaxassislari tomonidan hududning tabiiy mineral xomashyolari o'rganilib, yangi mahsulot turlarini o'zlashtirish, transport logistika xarajatlarini qisqartirish, turdosh korxonalar o'rtasida o'zaro integratsiya ta'minlanishiga erishish borasida izchil sa'y-harakatlar davom ettirilmoqda.